283 kilo 600. Sardor aka. Sardor aka. Ö, Sardor aka, gapiring o'zingiz. 77 kilo. 277 kilo. Nechi kilo? Aytali aka. 300 kilo deydi. Uch ay nechi kilo? Shogird bora. Aytmaydi u. Ayting, ayting. 75 aka. Hozir oyam. Ayting. 275 kilo. Ha, o'zing nechi kilo deysan, o'zing ham gapirdi. O'zim hozir ko'raman. Yo'q, lan aytaman-da nima. Aytish bo'lmasa, hamda sal chamalab olish ham kerak ekan. Chamalamasa shunday. Sardor aka, bu oz ko'rdingiz aka o'zingiz bu. Nimaga u? Mol o'ttachami yo'q? 282 kilo yozyapti. 282 kilo. Tortdinglar. Sotdik. Sen ya. 3 kilo ko'rgan. Bularga mana Orolbo'yi go'sht markaziga mana shu go'shtlarimiz mana chiqyapti. Mana totish jarayoni mana bo'lyapti. Allohu Allohu akbar. akbar. Keldi mana. Keldi ana. Ha, yaxshi keldi. Yutib berganman deyman to'ta. Topishmaysan urva. 3-4 kishimi? Nima qilib chiqadi? Chalib qoldi. Kim chaqirdi? Aka. Qizlar. Siz qaysidan chiqasiz? Ha, yaqinlashib tamommi? Haqiqatga jicha. 82 kilo dedi. Akam necha kilo? 78. 78. Ketdi, 78. Tamam, kam qo'yarsan aytaman. Siz ayting. Yaxshi. Bo'ldi, nima keraksizlar? Endi hamma bittadan shashlik olib beraveradi endi. 282 kilo. kilo. 200. Kim aytadi? 282. 282 kilo oxirida o'zim aytdim. 282 kilo. Shu usta.